Mana sayohatchilarimizga osh tayyorlashni boshladik. 2 kilo guruchimiz, inshaalloh. 2 kilo go'shtimiz bor. Qo'ldan kelgancha mana Sher akam bilan boshladik, aka. Manzara nima? Xizmatdamiz, xizmatdamiz. Xizmatdamiz, aka. Manzara nima deyapti, manzara? Manzara zo'r, aka. Zo'r. Tabiat qo'ynida. Mana shunday xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ha, dam oluvchilarimiz tapchanda o'tirishibdi. Xudo xohlasa, ozgina bor. Mana bir 15 kunlardan so'ng daraxtlar kurtak yozib bo'ladi. Mana shofyor akalarimiz xizmatda, bemalol taomlarni tayyorlab, sizlar faqat dam olasizlar. Xizmat bizda, xudo xohlasa, inshaalloh. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bag'dod, Rishton, Uchko'prik, Yangi Qo'rg'on hududi bo'yicha xizmat qilaveramiz. Xudo xohlasa, mashinalarimiz yetarli, aka. Xudo xohlasa. Zo'r mana. Havolar suyapti. Havolar cho'tgan. Qamchiq dovonida. Bolalar ochilyapti mana. Telefonlarimiz 90lik kodi bilan 507 54 90. Murojaat qilaverasizlar bemalol.